Yaqinni дом larini umuman olmanglar deyotgan odamlar bor oramizda, ichimizda. Adashyapsizlar, bemalol olsanglar bo'ladi. Chunki bu yerga Asprofil профнастил larni yetkazib beryapti akalar. Tominglardan umuman chakka o'tmaydi. Shu дом ni olganlar bor, и yana olmoqchi bo'lib yurganlar bor. Bemalol olsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, bu yerga hamma профнастил larini, tunnukefon ishlarini Asprofil jamoasi qilib beryapti. Behijolat, qo'rqmasdan kirib yashasanglar bo'ladi. Tomidan chakka o'tib ketmaydi, suv o'tib ketmaydi. 2500 kvadrat atrofida профнастил yetkazib berganmiz bu yerga. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli chiqyapti, akalar. Go'zalligini qaranglar, akalar. Tunnukefon, профнастил bir-biriga uyg'unlashib, shunaqa chiroyli estetika beradi дом larga. Bemalol pastki raqamlarga aloqaga chiqa. Prorablar bo'lsa, ishinglarni vaqtida yetkazib beramiz. Hech qanaqa kamchiliklar bo'lmaydi. Biz bilan ishlaganlar kommentariyada o'zinglarni fikringlarni yozib qoldiringlar.